Assalomu alaykum do'stlar. Kinofilmlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Loveless deb nomlangan melodrama va drama janridagi filmning qisqacha mazmuni bilan tanishasiz. Do'stlar, kanalimizda bir-biridan qiziqarli filmlarni tezroq chiqishini istasangiz, videoga like bosib kanalga obuna bo'ling. Filmning to'liq qismini kommentariyadagi Telegram kanalda tomosha qiling. Tanishing, oftobda tog'lanib yotgan Linda va uning dugonasi Pensi. Kunlar uchun ajoyib o'tadi va ikkisi birgalikda tungi klubga borishadi. Yurdan chiqib, Chek ismli yigit bilan tanishishadi. Chek qizlarni o'rash borasida unga teng keladigani yo'q edi va qizlardan biri Linda uning qopqoniga tushadi. Chek va qizlar birgalikda havoga uchadi. Keyin Pensi ularni bir o'zi yolg'iz qoldirib tark etadi. Keyin Linda uyga keladi va onasidan uyga kech kelganligi uchun tanbih eshitadi. Lekin ota-onasining gapiga quloq solmaydi va uydan chiqib, dugonasi va sevgilisi bilan birga sohil bo'yida dam olishadi. Linda Chek bilan uyga mast holatda qaytadi. Bir necha kun o'tgandan so'ng, Chek qizning qo'lini so'rab, uning uyiga keladi va qizning ota-onasi bilan tanishadi. Chek o'z haqida va bir nechta barlar borligini qo'shimcha qiladi. U qizning ota-onasiga yoqa boshlaydi. Keyin ikkisi oshxonada jinsiy aloqa qilishadi. Chek qizni ota-onasidan ruxsat so'rab uyga olib ketadi. Bu albatta jinsiy aloqaning davomi bo'ladi. Ikkisi kayfni qilib bo'lgandan so'ng, Chek qizni uyga olib kelib qo'yadi. Lekin qizning onasi qizi nimalar qilib kelganini sezib qoladi va shundan so'ng onasi bilan munosabati buziladi. Qiz oilasini tashlab Chek bilan birga ketadi. O'sha kuni kechasi Chek qizi va do'stlari bilan birga ziyofat uyushtirishadi. Hatto Chek mast bo'lganligi uchun do'stlariga porno filmlar qo'yib beradi. Bundan tashqari qizining dugonasiga ham paqlatmoqchiligini aytadi. Erta tongda ikkisi birga uyg'onadi va Chek qizdan karne chalishni iltimos qiladi. Qiz boshda ozgina jirkanadi, lekin yo'q deya olmaydi va karneni juda ham dahshat qilib chalib beradi. Bunday holat har kun davom etadi. Oradan 6 oy o'tadi, Chek qizga qo'ng'iroq qilib, politsiya bo'limidan olib ketishini aytadi. Linda Chekni politsiya bo'limidan olib, ovqatlanishga olib boradi. Chek mana shu 6 oy ichida pulsizlikka va narkomanlikka duchor bo'ladi. Keyin Chek pul topishni boshqa yo'lini topadi. U xotinini filmda qatnashish uchun kastingga olib boradi. Lekin qiz rejissyorlarga ma'qul bo'lmaydi. Chek esa ularga xotinini porno filmda qatnashi mumkinligini aytadi. Rejissyorlar ular er-xotin bo'lganliklari uchun bu ishni qila olmasligi mumkin deb o'ylashadi. Shunda Chek ularga xotinini karne chalgan videosini qo'yib beradi. Ular videoni ko'rib, og'zlari ochilib qoladi. Bir necha kun o'tgandan so'ng, ular filmni suratga olishni boshlashadi. Linda ular xohlagandan ko'proq rol ijro etib beradi, ayniqsa ochiq sahnalar kelganda. Agar siz daromadingizni ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, sizlarga 1xbet kompaniyasini tavsiya beramiz. Bu yerda siz barcha hodisalarga yuqori koeffitsiyentda stavka qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, birinchi depozitni amalga oshirganingizdan so'ng sizga 4 million so'mgacha bonus beriladi. Kommentariyadagi sayt manziliga o'ting va o'z omadingizni sinab ko'ring. U karneni ajoyib qilib chaladi va rejissyorlar uni xatti-harakatini ko'rib bo'shashib ketishadi. Linda shu darajada talantli bo'lib ketadiki, hatto fotosessiyada uning porno suratlari olinadi va butun dunyo bo'ylab mashhur bo'lib ketadi. Lindaning birinchi filmi unga juda katta pul va mashhurlik olib keladi. Oradan 6 yil vaqt o'tadi. Linda psixologik kasallikka chalinadi va 6 yil ichida boshidan kechirgan voqeani psixologga aytib beradi. Chek nafsini tiya olmay Linda bilan jinsiy aloqada bo'ladi. Lekin qiz og'riqni his qilayotganini aytsa ham, gapiga quloq solmaydi va qiynab qattiq paqillatadi. Ular tunni har kuni barlar va tungi klublarda o'tkazadilar. Chek katta bir biznesmen bilan tanishib qoladi va o'z xotinini unga maqtay boshlaydi. Chek mast holatda bo'lganligi uchun biznesmen Chekdan Lindaga karne chaldirmoqchiligini aytadi va Chekka 600 dollar pul beradi. Keyin u Lindani mehmonxonaga olib boradi va qariya bilan yolg'iz qoldiradi. Shundan so'ng Chek pul uchun Lindani mana shunday jirkan ishlar qilishga majbur qiladi. Hayotidan zerikishni boshlagan Linda ota-onasini sog'inib o'zi katta bo'lgan uyiga boradi. Onasi bilan suhbatda uni qilib yurgan ishi noto'g'ri ekanligini aytadi va bundan buyog'iga qaytib bu uyga qadam bosmasligini onasi tayinlaydi va qizini haydab yuboradi. Linda uyga qaytib keladi va Chek bilan janjal qilib, boshqa bunda yasholmasligini aytadi. Qolaversa, umuman filmda qatnashmasligini qo'shimcha qiladi. Chek qizni qo'rqitib, unga to'pponcha o'qtaladi va o'ldirishi bilan tahdid qiladi. Bundan tashqari, o'tir desam o'tirasan, jinsiy aloqada boshqasi bilan bo'l desam so'zsiz bajarasan deb qizga shart qo'yadi. Aks holda oqibati yomon bo'lishini aytadi. Ertasi kuni Linda ko'ylak olish uchun do'konga kirganida dugonasi Pensini uchratib qoladi. Pensi Chekni qizga qilayotgan munosabatini ko'rib, qizdan nimalar bo'layotganini so'raydi va yordam berishi mumkinligini aytadi. Ular restoranda o'tirishganda Lindaga bir kishi qiziqib qoladi va Chek o'sha odam bilan jinsiy aloqa qilishga Lindani majbur qiladi.
Kino olamida Lindaga homiylik qilayotgan odam uni ko'rgani keladi va chekini qizga qilayotgan sovuq munosabatini aytib, chekini ogohlantirib ketadi. Linda otasini sog'inib unga qo'ng'iroq qiladi. Otasi Lindaga porno filmlarini ko'rganini aytib yig'lab yuboradi va ishonamanki, filmda ishtirok etgan qiz sen emassan deydi. Keyin Chek uyiga keladi. Linda boshqa porno filmda qatnashmasligini yana aytadi. Chek rozi bo'ladi, lekin bir nechta mehmonlar sen bilan ko'rishmoqchi deb uni aldab ularni oldiga olib boradi. Ular bir nechta mehmonlar bo'lishadi. Linda ularga yaxshi munosabatda bo'ladi va u yerda boshqa ishlar bo'lishi mumkinligini sezib qoladi va qochib ketmoqchi bo'lganida Chek uni ushlab oladi va ularga tashlab xonadan chiqib ketadi. Ular Lindani baqir chaqir qilishiga qaramay zo'rlashadi. Chek har doimgidek soqqasini oladi va xotini bilan uylariga qaytib kelishadi. Xotini uyga kirishni istamaydi va qochishni boshlaydi. Chek uni tutib olmoqchi bo'lganida qiz yerga yiqiladi. Shu payt politsiya paydo bo'ladi. Linda yana eriga mehribonlik qilib uni qutqarib qoladi. Politsiya Lindani mashhur aktrisa ekanligini bilib qoladi va undan dastxat oladi. Ertasi kuni Linda unga homiylik qilgan odamga qo'ng'iroq qiladi va gaplashib olish kerakligini aytadi. Homi yana bir filmda qatnashishini Lindadan iltimos qiladi. Linda unga chakini qilayotgan jirkan ishlari haqida aytib beradi va yordam berishini iltimos qiladi. Shundan so'ng Linda uyga qaytmaydi. Chek narkoman bo'lib qolganligi uchun unga pul kerak edi va Lindani qidirishga tushadi. Lindani qayerda yashayotganligini aniqlab, to'pponchasini olib uni oldiga boradi. Lekin uni boshqa insonlar kutib olishadi va Lindaga qilgan jirkanchishlari uchun uni o'lguday qilib kaltaklashadi. Oradan yana 6 yil o'tadi. Linda boshqa inson bilan turmush qurib, baxtli hayot kechiradi. Hatto uni televideniyega chaqirishadi va uning bir nechta kitoblari chop etiladi. Film mana shunday holatda yaxshilik bilan tugaydi.